Tojikiston Respublikasi o'z fuqarolariga Rossiyaga safar qilmaslikni tavsiya qildi. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Tojikiston o'z fuqarolariga Rossiyaga safar qilmaslikni tavsiya qildi. Rasmiylar buni Rossiyada xorijiy fuqarolarning davlat chegarasi orqali kirib kelish ustidan kuchaytirilgan nazorat rejimi davom etayotgani bilan izohladi. Rossiya Federatsiyasi hududidagi quruqlik va havo o'tkazish punktlarida xorijiy fuqarolarning davlat chegarasi orqali kirib kelish ustidan kuchaytirilgan nazorat rejimi davom etayotganini hisobga olib, Tojikiston Respublikasining Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasi Tojikiston Respublikasi fuqarolariga vaqtinchalik Rossiya Federatsiyasiga sayohat qilishdan tiyilishni tavsiya etadi, deyiladi bayonotnomada. Eslatib o'tamiz, shu yilning 27 aprel kuni Rossiya Tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili Mariya Zaxarova Rossiya chegarasida chegaradan o'tayotgan shaxslarning fuqaroligidan qat'iy nazar amalga oshiriladigan tekshiruv tadbirini e'lon qilgan edi. Ushbu tadbirlar Moskvadagi Krokus City Hall konsert zalida sodir bo'lgan terrorchilik harakatidan keyin kuchaytirildi. Avvalroq Qirg'izistonning Rossiyadagi elchixonasi ham Rossiya Federatsiyasiga borish uchun uzrli sabablar bo'lmagan o'z fuqarolarga safar qilishdan vaqtincha tiyilishni tavsiya etgan edi. Hali O'zbekiston tomonidan Rossiyaga bormaslikni tavsiya berilgani yo'q.